2026-yil 15-apreldan boshlab plastik kartadan mijoz roziligisiz pul yechib olish amaliyotida yangi qoida joriy etildi. Unga ko'ra, karta hisob varaqlarida minimal kamaytirilmaydigan qoldiq belgilanadi. Bu qoldiq miqdori 3 ta bazaviy hisoblash miqdoriga teng bo'lib, hozirgi hisob-kitobga ko'ra 1.236.000 so'mni tashkil etadi. Yangi tartibning asosiy mazmuni shundaki, mijozlar kartasidan mablag' yechib olish yoki boshqa moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirganda ushbu belgilangan minimal summa hisobda doim saqlanib qoladi. Ya'ni karta balansi endi to'liq nolga tushirilmaydi. Unda har qanday holatda ham kamida 1.236.000 so'm qoladi. Shu bilan birga operatsiyalar faqat ushbu chegaradan ortiq bo'lgan mablag'lar doirasida amalga oshiriladi. Masalan, agar kartadagi umumiy mablag' 2 million so'm bo'lsa, mijoz kartasidan faqat 764.000 so'mgacha yechib olish mumkin. Chunki qolgan qismi minimal qoldiq sifatida saqlanadi. Qisqacha aytganda, mazkur yangilik kartadan foydalanishda moliyaviy barqarorlikni ta'minlash va hisobda doimiy minimal mablag'ni saqlashga xizmat qiladi.